falastinlik. Urush girdobida tug'ilgan bu qizcha ota-ona ismini hech qachon tuymagan. Homilador onasi Isroil havo hujumida og'ir jarohatlangandan so'ng uni amaliyot yo'li bilan tug'dirib olishdi. U qizini bir dafa ham bag'riga bosmay vafot etdi. Qarindoshlarini topa olmadik. Hech kim kelib olib ketmadi. Onasi vafot etdi, otasiga nima bo'lganini bilmaymiz. 3 oydan beri davom etayotgan muttasil Isroil hujumlari hech kimni ayayotgani yo'q. Isroil tinch aholidan qurbonlar ro'y bermasligiga harakat qilayotganini aytadi. Ammo 11 ming yosh bola halok bo'lgani va yana ko'plari yaqinlarini yo'qotganlari xabar berilgan. Obidning aytishicha, bomb uning onasi tizzasiga kelib tushgan. Uning jasadi parchalarini vayronalar ostidan topib uyga olib kelish uchun bir necha kun sarfladik, deydi u. Qochqinlar jamlog'iga aylantirilgan maktabda esa Husaynning oilasi qum ostiga dafn qilingan yaqinlari qabri atrofida motamga berilishgan. Ikkalasi ham ikkala ota-onasidan ayrilishgan. Hayotimiz og'ir, suv yo'q, yeyishga narsa yo'q. Hammamiz qayg'udamiz, deydi Kinsa. G'azodagi hamma hozirda biroz bo'lsa ham xavfsizlik ilinjida va kundalik hayotlarida yordamga muhtoj bo'lib qolishgan. Birlashgan Millatlar tashkiloti bolalar jamg'armasiga ko'ra, taxminlarga asosan 19 ming yetim va qarovchisiz qolgan bola taqdiridan xavotirda. For the youngest one, bu bolalarning eng kichigi hatto o'z ismlarini ayta olishmaydi. Kattaroqlari ham dahshatga tushishgan. Biron yaqinlari topilgan vaziyatda ham ularning o'z farzandlari bor. Shuning uchun bu qarovchisiz qolgan bolalarni o'z qaramog'iga olish ular uchun qiyin vazifa va ba'zida hatto imkonsiz. To take care of those unaccompanied and separated children. UNICEF'ga ko'ra, hayotlari barbod bo'lgan deyarli hamma g'azolik bolalar ruhiy salomatliklari yo'lida qo'llovga muhtojlar. Urush tugagan taqdirda ham butun hayotlari mobaynida yoddan chiqarish mushkul bo'lgan yo'qotishlar dardi bilan yashaydilar.